Javob beraman, ushbu titul 80% odamda hali beri olinmagan. Ishonmasangiz, kirib qarab ko'ring. Xullas, videorolikni oxirigacha ko'rsanglar, o'rtoqlar, ushbu titulni hammanglarga tekinga olib beraman. O'zi bu titul sizlarda olingan ekanmi? Kommentariyaga yozib ketinglar. Tushgan bo'lsa kerak. O, tushibdi jigar. Tushibdi. O, topdim, topdim, topdim. Topdim. Topdim, bolasini. Anaqa spritsa topaylik bo'ldi. Agarda shunaqa titullar kerak bo'lsa, biza har kuni 4 soat, 5 soatlab stream qo'yamiz YouTube'da, o'rtoqlar. Kirasizlar, просто так skaner qilib berasizlar QR kodni. Hammaga bir kunda примерно 20 ta, 30 ta shunaqa titulini olamiz. Olinish jarayonini bitta ko'ringlar-da. Telefoningni qo'yib qo'ying, bu yerga qo'yib qo'ying, iltimos. Qimillamasa bitta rahat bo'lib turing, man narigi shiri chaqirib keladi. Shlemni yechib oling, shlemni yechib oling. Qimillamang, bo'ldi. Birinchisi, ikkinchisi, bular kod bo'ladi. Uchinchisi. Maqsad, o'rtoqlar, hammani birlashtirib, ushbu titullarni весь O'zbekistonga tekinga olib berish. 80% shotga o'tirganlarda bu titul yo'q. Dunyodan 80% odamda yo'q bu titul. Agarda, o'rtoqlar, sizlarga ham shunaqa tituli kerak bo'lsa, avvalambor obuna bo'lib qo'yinglar, chunki bizani yo'qotib qo'ymaysizlar. Profilimizga kirganinglarda kanal turibdi, Instagram o'zini chatidagi kanal. Ustiga bitta bossanglar, mana shu joyda mana doim stream ссылка sini tashlab boraman. Kiringlar, obuna bo'lib qo'yinglar shu kanalga va mana shunaqa stream yoqqanimizda vaqtinglar bo'lsa, streamga kirib, tekinga titulli bo'lib olasizlar. Go oilam har kuni efir bo'lyapti.